Профессионал, хамда хаваскор, сартарош, дизайнер, косметолог, гузалик, маркезлер, шина, омаге, намаушетиш. Сохадаги янгеликлер билан ўртоқлашиш, ўз ишининг усталарини рағбатлантириш мақсадида, Намангон шаҳрида, Замон билан 2020 шоу дастури ўтказилди. Ҳозирги лавҳамиз ана шу тадбирдан тайёрланган. Buyuk adib ta'bir bilan aytganda go'zallik dunyoni qutqaradi. Insoniyat yaralganidan buyon chiroyli bo'lishga intilish, go'zal va betakror timsollar yaratish borasidagi izlanishlar ana shu haqiqatlar bardavomligini anglatadi albatta. Jahonga yuz tutayotgan yurtimizda mazkur yo'nalishdagi xizmatlar ko'lami kengayib, dunyo talablari darajasiga yetmoqda. Buni mahoratli hamda o'z ishining ustasi bo'lgan sartarosh, stilist, visajist, bir so'z bilan aytganda, go'zallik yaratuvchi kasb egalarining safi ko'payayotgani Hatto xalqaro tanlovlarda ham g'olib bo'layotganidan ham anglash mumkin. Zamon bilan deb nomlangan shou dasturi soch turmaklari, o'ziga xos pardoz, bejirim kiyinish bo'yicha yangi tatbiqlarni namoyon eta oldi. 50 nafarga yaqin vodiy viloyatlarda faoliyat yurituvchi mahoratli stilistlarning zamonaviy moda ko'rgazmalari, har bir chiqish barcha tadbir ishtirokchilariga chin ma'noda betakror va go'zal lahzalarni hadya etdi. Zamon bilan deb nomlangan va 5-chi bor o'tkazilayotgan go'zallik festivaliga asosan shu sohada mehnat qilayotgan, qolaversa qiziquvchi, havaskor yoshlar taklif etildi. Ahamiyatli jihati, festival ishtirokchilari orasida boshqa viloyatlar vakillari ham bor. Zamonaviylik va an'analar uyg'unligi ularning ijod mahsullarida namoyon bo'ldi. Ya'ni ko'plab modellerlar yaratgan kashfiyotlarini ko'rgazmalarga qo'shimcha tarzda sahnalashtirilgan o'ziga xos raqslar bilan ifoda etdilar. O'zbekona Дизайн намуналары милли қадриятларымыз бар давомлигидан далолат. Go'zallik shousi har bir ishtirokchiga ham mahorat maktabi vazifasini o'tagan bo'lsa, ham bayramona kayfiyat bag'ishladi. Bu tadbirning ahamiyati asosiy sartaroshlarga o'zlarini ishlarida yuqori darajadagi o'sish bo'ladi. Bu yerdagi ishlarni ko'rgandan keyin har bir sartarosh stilistlarimiz o'zlariga energiya olishadi va tajribalarini boyitadi. Modalar bilan yashash go'zallikka oshnolikdan darak. Bugungi kunda oramizda sartarosh, visajistlarga ehtiyoj sezmagan inson, ayniqsa ayollar topilmasa kerak. Chekka-chekka hududlargacha bunyod etilayotgan go'zallik maskanlari bu zamon bilan hamnafaslik va shuningdek sohaga qaratilayotgan e'tibor mahsulidir.